assalomu alaykum mani ismim ma'mur dilshodov man dasturlash bo'yicha uch yildan beri ishlayman biza yoshlar akademiyasida bo'lajak olim tanlovida ishtirok etib g'olib bo'lib to'y qachon platformasini ishlab chiqaryapmiz to'y qachon platformasi bu mobil ilova va veb sayt u yerda to'y bilan bo'lgan usluga tovar Uh, ham xaridor uh, olmoqchi bo'lgan borib gaplashmoqchi bo'lgan xaridor o'sha platformaga kirib o'sha usluga yoki tovar uh, to'y bilan bo'lgan xarajatlar uh, u yoqda narxlarini datalarini xarakteristikalarini ko'rib o'sha uh, korzinaga o'tkazib o'sha yoqqan narsalarini korzinadan keyin o'sha uh, hamma tanlagan tovar yoki uslugalarini uh, oxirida summasini ko'rishi mumkin bo'lgan mijozlarga yaratilyapti um, aytamiz restoran yoki оформлениa uh, bo'yicha misol qaysi restoran nechi kishiga uh, necha puldan kishi boshiga оформление qanaqa uh, uslugalari bor qanaqa разновидность assortimentlari bor o'shalar hammasi ko'rsatib chiqariladi çıka, va mijoz tanlab uh, byudjetiga qarab o'zini um, shaxsiy uh, fikriga qarab tanlab и uh, уже корзинаga chiqariladi u narsalar uh, davlat tomonidan ko'pchilik startap loyihalar startap uh, konkurslar o'tkazilyapti и bu man o'ylaymanki katta bir возможность programmistlar no, uchun ну man aytmoqchi bo'lganim hozir bular финансирования davlat tomonidan финансирование kelyapti и biza уже как uh, бы qo'rqmasdan ishlaymiz chunki ani startup baram р rискni o'sha как бы davlat o'ziga olyapti aytyapti kelinglar sizlar qilinglar biza рискni o'zimizga olamiz и programmist ham уже u risklarni o'ylamay pulni qayerdan olay osha dasturlash uchun ofisga там mebelga komanda yig'ish uchun pul kerak o'shalarni davlat o'zi tomonidan qilib beryapti va man o'ylaymanki bu eng katta поддержка programmistlar uchun shunaqa konkurslar start startaplar hozirgi paytda biza ko'proq va ko'proq sha startup it degan so'zlarni eshityapmiz uh, startap o'zbekistonda startap qilish uchun uh, ideya kerak va uh, kelib o'sha loyihani biznes planini ko'rsatib aytib uh, agar rostdan ham noyob rostdan ham innovatsion bo'lsa davlat tomonidan o'sha uh, ideya ko'rib chiqiladi va o'sha aytilgan byudjet ajratilib va o'sha loyihalarni boshlasanglar bo'ladi o'zi itni boshida boshlaganda ozgina qiyinchilik informatsiya bilan bo'lgan chunki to'rt yil oldin o'qishni boshlayotganimda unaqa informatsiya ko'pmas edi тем более o'zbekistonda keyin sekin sekin kurslar ochilib bordi keyin ohе youtubeda ozgina зарубежный kurslar sotib olindi и o'shalar bo'yicha sekin ketildi eng yaxshi tomoni tomoni uh, juda ko'p kurs mavjud uh, bizna vaqtda hozir o'shalarni o'qib uh, bemalol спецsиалист uh, bo'lsa ham bo'ladi uh, qiyinchilik uh, bu yoqda ozgina дисциплина uh, kerak motivatsiya kerak chunki kuniga bir kamida to'rt besh soat kompyuter oldida uh, ishlaymiz и Uh, ba'zi narsalarni na tushunmay qolamiz ba'zi narsalar tez bo'ladi no oxirida o'sha итог rezultatni ko'rgandan keyin o'sha hamma qiyinchilik uh, yuvilib ketadi srazu it sohasiga kirib kelayotgan odamlarga hozirgi kunga xohish uh, talab etiladi intizom va математический uh, logika biza uh, ko'p uh, funksiyalar yozamiz uh, bekend bilan frontend orasida ishlanayotgan ishlar Išlum, logika logika talab etadi chunki biza har bir funksiyani bir biriga ulashimiz kerak chunki misol biz bitta соcчинение yozganda uni ma'nosi bo'ladi birinchi предложенияdan oxirgi предложенияgacha a biza uni funksiya orqali ko'rsatib o'tishimiz kerak kodni ichida o'shanga ozgina logika kerak bo'ladi hozirgi kunda ko'p biznes prozvodsvalar digitalizatsiyaga o'tib ketyapti ya'ni raqamlashtirish Ma man o'ylaymanki shu yo'nalishda yangi yog... g'oyalarga yangi yechim ya'ni avtomatizatsiya uchun qaratilgan it loyihalar manimcha katta talabga ega agar sizda it g'oyadan yechim yokida yangi startuplar bo'lsa bemalol qo'rqmasdan tanlovlarda <imitation> davlat tomonidan <imitation> <imitation> tanlovlarda ishtirok etib yutib qo'rqmasdan amalga oshirish kerak